Assalomu alaykum. Qadrli tomoshabin, yaxshi kunning yaxshi daqiqalarida yana sizlar bilan odob turdanalari orqali ko'rishib turganimizga behisob shukrlar bo'lsin. Bugungi kunda mana shu qo'limizdagi telefonsiz hayotimizni tasavvur eta olmaymiz. Agar bunga nimadir bo'lib qolsa, yo, buzilib qolsami, go'yoki o'zimizni qo'lsiz, oyoqsizdek his qila boshlaymiz. Chunki uzog'imizni yaqin qiladigan, ishlarimizni tez, oson bajarishda yordam beradigan bir aloqa vositasidir. Hattoki bunda bizning shaxsiy ma'lumotlarimiz ham jamlangan. Kichkinagina bir mana shu telefon bugun butun bir insoniyatni o'z tuzog'iga ilintirgan. Chunki u taraqqiyotning asosiy vositalaridan biri. U bizga kerak, juda ham zarur. Ammo lekin telefondan va internetdan foydalanish odoblariga biz qanchalik amal qilyapmiz? Bugungi suhbatimiz mana shu mavzuda bo'ladi. Marhamat. Endi uzoqda yaqin qilar telefonlashib, nima qilib gaplashtiramiz. Foydali tomoni ingliz tiliga tayyorlansak, gruppada ma'lumotlar tashab turadi ustozlarimiz. Shu. O'zimiz ishimiz uchun juda kerak narsa. Endi ba'zida bir ma'lumot olish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Kimlargadir aloqaga chiqish, uzoqroqdagi insonlar bilan. Mana shu foydalari bor deb o'ylayman. Foydali tomonlari zerikmaymanda asos. Ha, uzoqni yaqin qiladi. Hali bitmagan ishlaringiz birpasda bitib ketadi. Vaqtdan yutasiz. Ha, telefon va internetning foydali tomoni shunchalik ko'pki, hayotimizning barcha sohalarida undan osonlik, arzonlik va tezlik ko'zlangani uchun ham odamzod unga uzilmas zanjir kabi bog'lanib bo'ldi. Bir talay vazifalar va xizmatlarni bemalol uning yordami orqali o'tirgan joyimizning o'zida amalga oshirayapmiz. Taraqqiyotning bu yutuqlaridan to'g'ri foydalanish odoblari borasida zamon bilan hamqadam bo'lgan dinimizda qanday ko'rsatmalar bor? Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimallohning ijtimoiy odoblar kitobi bo'yicha olib borilayotgan adab saboqlaridan mavzu bo'yicha bugungi suhbatdoshimiz Toshkent shahar Kamoliddin Orif al-Buxoriy jami masjidi imom noibi Komiljon qori Odiljon o'g'li bo'ladilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أولا بر إسلام tinchlik dini, sulh dini, omonlik dini, ilm dini, shu bilan birgalikda taraqqiyot dini. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam o'zlarining muborak hadislarida farzandlaringizga o'zingizlarni davrlaringizni, o'zingizlarni zamonlaringizni taraqqi qilgan ilmini o'rgatinglar deb marhamat qilganlar. Hamma narsa shunga shu narsaga bog'liq bo'lib qoldi. Juda ko'p narsa bog'liq bo'lib qoldi internetga. Ammo osonlashtirib qo'ygan shuncha narsa. Ko'proq vaqtingizni tejaydi. Bugungi kunda shu texnologiyalarni rivojlanishini hisobga olgan holatda o'zimizda yangi skillarni o'rganish, hayotga tatbiq qilish uchun internet kerak bo'ladi. Kundalik hayotimizda ishlatiladigan pichoq yaxshilikka ham xizmat qiladi, yomonlikka ham xizmat qiladi. Endi g'arazli maqsadda foydalanayotgan insonlar ham bor. Behuda narsalarga o'sha vaqtini zoya ketkizayotganlar bor. Umrimizni qanaq qilib o'tkazganligimiz. Qolaversa ikkinchisi bir tomonda shahvat, bir tomonda shayton. Bir tomonda dunyoni hoyi-havaslarga beriladigan paytda yoshligimizni nimalar bilan band qilib o'tkazdik. Uchinchisi o'sha vaqt soat, ya'ni insonga berilgan bu vaqt soatlarimiz qaysi holatlarda o'tdi? Ilm bergan bo'lsa Alloh, ilmni qaysi yo'lda sarf qilganligimiz va tanamizni qanaq qilib chirtganligimiz to'g'risida Allohning dargohida hisob bo'ladi.
Vakt misali kılıç. Sen kesmesen seni kesip de şey diye ne kadar. Vakt bilsem hareket kesiş. Zararı vakti zorluydu. Ben de nurlan işleri var telefonla. O sen için köp işletmez gerek. Uzar oku iş gerek. Zararı tamamlama. Nur de. Nuru. Kuzumuzu ketedi zirenge birinci orunda. Sağlığımız yiyem zarar. Ha, vaktim bir kere ketedi. Telefon yaxshilikka xizmat qiladi. Telefonni ishlab chiqqan olimlar bunaqangi qabohatga xizmat qilsin degan maqsadda olib chiqqan emas. Telefon uzoqimizni yaqin qilyapti. Farzandlar chet elda o'qiyotgan farzandlarimiz bilan kunda gaplashyapmiz. Ko'rgan odamlarimizni ko'ryapmiz. Ha umrada bo'lsin, ha hajda bo'lsin, hojilarni ko'ryapmiz. Ularni ko'rib havas qilyapmiz, ularning ibodatini ko'ryapmiz. Bu juda yaxshi, lekin telefondan ishlatayotgan, telefonni qo'lida olib yurgan insonlarni biz aybdor deb bilamiz. Shularni fahmi farosatiga baho beramiz. Telefonning aybi yo'q. Uyali aloqa jihozi bilan o'zining ruxsatisiz birovni suratga olish yoki ovozini yozish mutlaqo mumkin emas. Chunki bu josuslikdir, xiyonatdir. Agar o'sha narsa boshqalarga ham tarqatilsa, bundan da ulkan xiyonat, gunohi azim bo'lishi muqarrar. Izn so'rab, ogohlantirib qo'yilsa, u o'zini tartibga solishi, gapini o'nglab gapirish uchun tayyorgarlik ko'rishi mumkin. Har bir inson boshqalarga go'zal tarzda ko'rinishni va ma'noli gapirishni istaydi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf İctimoiy Odoblar kitobidan. Men doim gapiramanki, oldin onalarimiz chiroyli bir alla etib farzandlarini uxlatgan bo'lsa, hozir go'day bolalarni qo'liga telefon berib, telefon bilan ovuntiradigan holatlar ko'zimizning oldiga kelib qoldi. Mana shunaqangi narsalar oxirgi paytlarda ko'payib ketdi. Endi ko'p joylarda o'zimiz qatnashamiz, izdihomlarda qatnashamiz. Xalq oldiga ma'ruzalarga keladigan paytimiz bo'ladi, masjidlarda ma'ruza qiladigan paytlarimiz bo'ladi. Birovni haqqi degan gap bor. Birovni suratga tushirishdan oldin, ha uni suhbatini yozib olsin. Ha bo'lmasa ma'vizasini yozib olsin, oldin ruxsat so'rash kerak bo'ladi. Dini diyonatimizda ham, insoniylik odobida ham birinchi marotaba ruxsat so'raladi. Ruxsat berasmi? Sizni shu nutqingizni yozsak yoki sizni suratga tushirsak ijozat berilsa, ruxsat berilsa qilish kerak. Hech kimdan ruxsat so'ramaydigan yoshlarimiz bor. Odamlarni turtib, surtib kelib, qo'llariga telefonlarni ko'tarib olib, katta bir ulug' shayxlarimiz bo'ladimi, olimlar bo'ladimi yoki san'atkorlar kelib qoladimi, boshqalar kelib qoladimi, ruxsat so'ramasdan suratga tushiradigan holatlar bor. İkincisi, bir insonni bizda o'zbeklarda, o'zimizni musulmon xalqda xonadonni gapi ko'chaga chiqmasin deymiz. G'arb mamlakatlarida, Rossiya televideniyalarida bo'ladigan ko'rsatuvlarda butun oilaviy muammolar, oilaviy kamchiliklarni butun dunyoga yoyib televizorda ko'rsatadiganlar bor, ijtimoiy tarmoqqa chiqaradiganlar bor. Lekin bizda ham hayotimizda afsuski bir xil er-xotinlarning o'rtasida bo'lgan xonadondagi kamchilik, uydagi janjal, bir-birini o'rtasidan o'tgan gaplarni internetga, ya'ni ijtimoiy tarmoqqa qo'yib otganlarni ko'rdik. Achinarli holat. Yoki telefonimizga bir inson to'g'risida noto'g'ri bir xabar kelib qolsa, bir insonning aybini oshkor qiladigan suratlar, shu filmlar kelib qoladigan bo'lsa, darro odamlarga o'shani tarqatishga harakat qiladigan insonlar bor. Imkon qadar shu narsani ko'rsatmaylik, ular o'zini hayotini isloq qilsin. Tavba qilsin, to'g'ri bo'lsin deb duo qilish o'rniga ularning aybini butun odamlarga oshkor qilamiz. Qaysiki bir bandani aybini bandasi bekitsa, qiyomat kuni uni aybini Alloh bekitadi. Endi ochiqdan ochiq fosiqlikka yo'l qo'ygan bo'lsa, ochiqdan ochiq qabohatni tashviqot qilayotgan bo'lsa, ochiqdan ochiq jinoyat ko'chasiga kirgan bo'lsa, odamlarni ogohlantirish maqsadida qo'yish mumkin. Yoki odamlarni ogohlantirish maqsadida shu gapni murojaat qilishimiz mumkin. Internet orqali o'zgalar bilan aloqa qilishda nomahramlar masalasida juda ehtiyot bo'lish kerak. Qiyomatda alomatlardan bittasi bir paytlar fahish, zino ko'chada bo'ladigan bo'lsa, agar qo'lga tushsa shar'iy jazo qo'llangan.
Lekin qiyomatda alomatlardan bittasi shu narsa ochiqdan ochiq odamlarni ko'zini oldi bo'lar ekan. Eng taqvodorisi chetga chiqib qila qolinglar shu ishni degan. Shunda zamon kelar ekan. Hozirgi kunda o'sha internetlarda ko'zimiz tushib qolayotganlar bo'yotda, ayniqsa mehnat muhojirlarini o'rtasida. Chet mamlakatlarda yurganlarni o'rtasida yo o'zimizni shu O'zbekiston hududida bo'lgan kimmidir ayolidir, kimmidir qizidir. Bemalol og'zidan chiqayotgan gapga odam chida bo'lmaydigan darajada nomahram erkaklar bilan gaplashib turayotgan gaplari, birlar bir-biri bilan ishqiy mazmunda bo'yotgan, fahshga da'vat qiladigan so'zlar, so'kishlar afsuski ayollarning og'zidan, erkaklarning og'zidan bemalol bir-biri bilan suhbat jarayonlarini telefonlarga qo'yib, internetga, ijtimoiy tarmoqqa joylashtirayotganlar bor. Ana bu narsa ham hozirgi paytda o'sha qiyomatda alomatlardan bittasi, bu yomon ishlardan bittasi. Mahalla fuqarolar yig'inining raislari o'tkazadigan majlisda ajrimga borib qolgan paytda, oilaviy tanazzullarni ko'rayotgan paytda albatta imomlar, noiblar qatnashamiz. Mana shunaqangi paytlarda hech narsadan kamchiligi yo'q. Yaxshi bir xonadonni farzandlari bo'lib o'sgan, yaxshi bir orzu-havos bilan bo'lib, hattoki orada 2-3 ta farzandli bo'lgan kelinlarni ham ko'rdik. Erlari xizmatga ketganlardan keyin internetda oldi o'tirib, ijtimoiy tarmoqlarga kirib, nomahram begona erkaklar bilan ishqiy mavzuda yozishmalar bo'lganligi, oxirida bu narsa oshkor bo'lgandan keyin to'polon bo'lganligi, hatto bir xonadonda bo'lgan paytda bu shu ishni ko'rdik. Uyqum kelmayapti, mazam bo'lmayapti deb yotgan paytimiz o'rnidan turib ketardi ayolim. Oshxonada soatlab o'tirardi. Bir kun chiqib qolsam, o'sha oshxonada begona bir odam bilan ishqiy mavzuda gaplashib turganligini men ushladim. Oxiri bu mana sizlarni mana shu yerda ishtirok etishingizga sabab bo'layotgan majlisgacha ham yetib keldi. Qasam ichib, men bu odamni tanimayman, o'zim uchrashgan emasman. Lekin birinchi marotaba ko'rib turibman degan gaplarni gapirsa ham mening yuragimda endi shubha paydo bo'ldi. Endi o'zingizlar hukm chiqaringlar. Begona insonga 3-ta 4-ta farzandi bor ayol yoki erkak, begona nomahram bo'lgan ayollar bilan, erkaklar bilan ishqiy mavzuda shunaqangi suhbat qilgan odam bundan keyin boshqa narsaga qo'l urmasligiga kim kafil bo'ladi? Hattoki o'sha kerakli idoralarga borib, kim bilan necha soat gaplashganligi, qaysi sanada, qaysi kunda bo'lgan suhbatlarni olib kelib qo'limizga tutqizganlar bo'ldi. Dalil hujjatlar bilan isbotlab berganlar bo'ldi. Ana endi nima deyishimiz kerak? Menga nima qoldi hayotda? Degan gaplarni gapirganlarni ko'plarini ko'ryapmiz. Turmush o'rtog'im ishlagani chetga ketgan edilar. Avvalida pul jo'natib turdilar. Keyin umuman xat-xabar bo'lmay qoldi. 2 yil o'tib esa telefon orqali boshqa oila qurganini aytib, menga talog'imni berdi. Telefon orqali. Bu taloq o'tadimi? Alloh halol qilgan narsalarning ichida eng yomon ko'rgani taloq. Har taloq tushganda Allohning arshi larziga keladi. Taloqqa hazil yo'q. Telefon orqali taloq desa, agar nomini aytib, "Men ayolim seni taloq qildim" desa, haqiqatan ham shu erini taloq qilganligini bilsa, ovoz erini ovozi, yo bo'lmasa telefonda bir-birini ko'rib turadigan bir holatlar bor internet orqali. Ko'rib turib shu haqiqatan ham bu isbotlansa, taloq qilsa taloq tushadi. Mas holatda bo'lsa ham taloq tushadi. Ya'ni mas holatda mashinani avariya qilib urgan odamni hukumat kechirmaydi-ku, qonun oldida javob beradi. Bu bilmasdan ichib qo'yib shu ishni qildi deyilmaydi. Mas holatda ham inson o'zining ixtiyori bilan mas bo'ladi. Shu narsani bilib turib mas bo'ladi. Agar shu narsada gapiradigan SMS orqali yozilsa ham taloq tushadi. Bu narsaga hazil yo'q. Taloqni hazillashib bo'lmaydi, bu jiddiy narsa. Nikohga ham xuddi shunday munosabatda bo'ladi. Yo'llarda sodir etilgan avtohalokatlarning asosiy sabablaridan biri ham mana shu qo'l telefonlaridan noto'g'ri foydalanish oqibatida kelib chiqmoqda. Passajirlarga ham xalaq beradi. Kimgadir yoqadi gapi, kimgadir yoqmaydi. Kimdir charchaydi, bir nima qilib qo'ysang, "Ey, qamroq gaplar" desang, adam jinoyat qilishadi. Keyin majbur bo'lasan, chiqishga yo'q, qo'pol harakatga qilishga boshqa.
gaplashish kerak, o'zi eshitadigan bo'lsa gaplashib yon atrofdagi muhitga mushit qilish kerak emas, bilasizmi? Yon atrofga ana qilishadi. Qog'ida bir-biri bilan ana qilib ketadi keyin. Ushban ketishadi. Pasajirlar eshitadigan bo'lsa o'zi mana ipodromdan o'tiradi, xonshaning xonsh chorsigacha telefon quloqidan tushmaydi. Nimani gaplashishadi bilmayman. Aslida yoshlar shu ishdan foydalanmoqda. Ko'p avariya situatsiyalarda qaramaydi. Endi o'zi yursa bo'ldi. Ko'zi telefonda yo'lda svetofor yashil yonadi, turaveradi ular. Tanbih bergan paytingiz bo'lganmi? Bo'lgan, oynani ochib qarab bilsangiz, yo'lda gaplashsangizmi, vaqt o'tsam turibdi, svetofor yonib turibdi. Sinajaysizdan qarayotgan yo'q. Sekundda ketib qoladi-da kalla. O'shanqalarga ehtiyot bo'lish kerak. Endi ikkita quloq bekov bo'lsa, miyasi mana shu telefonda. Nutq miyani markazi o'shanga belgilangan bo'ladi. Yon atrofga ular uje ana qilmaydi. Qaramaydi yon atrofga. 2 soatcha ketadi. Kun davomida telefondan foydalanish. Umuman foydalan, Telegramga qarashlar hammasini hisob qilganda. Hammasini hisob qilgan. Ish bo'yicha bo'lsa, ertalab 9 dan kechpat 6 gacha ish bo'yicha foydalanamiz. Kechpat bizga 1 soat, 1.5 soat balkindan ko'p emas shu. Endi taxminan hisoblab ko'rmaganman-u, lekin bilishimcha 3-4 soat bo'lsa kerak. Bu Telegramga tikilib o'tirganingizdan tashqari. Yo, shu Telegram, YouTube bilan ishlagan vaqtim. Endi ba'zida ana kutish vaqti bo'lib qoladi, zerikish vaqti bo'lib qoladi. O'sha vaqtda balki ko'proq ishlashim mumkin. Men bilmayman, 1 soat, 2 soat. Umumiy. Hamma telefon ichiga kirib ketgan paytda? Endi bilmadim, endi hamma ham kirib ketaveradi, endi ko'p kirib ketmaymiz. 12 soat. 1 sutkada 2 soat. Undan oshiq vaqtim ham yo'q. A, ketsa bir 10 minut vaqtim ketishi mumkin, kunimina. A, bo'lmasa 5 minut, 3 minut shu. Telefon juda Xudoni bergan ne'mati. Bir paytlar orzu qilardik. Sanoqli odamlarning xonadonida telefon bo'lgan mahallada. U ham o'sha urush qatnashchilari, o'sha davlat tomonidan imtiyoz berilgan odamlar, katta lavozim egalarining xonadonida telefon bo'lganda iltimos qilardik, gaplashsak maylimi, ruxsat berasmi deb xonadoniga chiqqanda orzu qilardikki, bizning ham xonadonlarimizga telefon kelarmikin deb. Bu 70-60 yillardan keyin gapni gapiryapman. Alhamdulillah, yurtimiz taraqqiyotga yuz tutib, mustaqilligimizdan keyin har bitta xonadonda telefon bor. Telefonsiz xonadon qolgani yo'q. Keyin qatta bo'lsa ham ko'chadami, ko'ydami, tog'dami qo'limizda telefon bo'larmikin, bemalol gaplasharmikimiz degan orzu bo'ldi. Inson bo'lgan sari bo'laman deb orzu qiladi. Uyali telefonlar qo'limizga chiqdi. Yana orzu qildikki, qani o'sha telefonda gaplashayotgan odamni xuddi yoningda turgandek ko'rib gaplasharmikimiz deb orzu qilardik. Bu orzuimizga ham yetdik. Uzog'imizni yaqin qilib turibdi. Amerikada bo'lsin, Makkada bo'lsin, chet mamlakatda bo'lsin, xuddi yonimizda o'tirgan odam bilan gaplashgandek ko'rib gaplashyapmiz, ko'ynimiz joyiga tushyapti, salomatligini ko'ryapmiz, xotirjam bo'lyapmiz. Bu juda Xudoni bergan ulug' ne'mati, uni hech qanaqangi aybi yo'q. Lekin buni qo'liga tushgan odam, qanaq qilib ishlatayotgan odam endi o'zi javobini beradi. Telegramda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovatlar keltirilgan duolar qilinib, oxirida buni 10 ta kishiga hoziroq yuboring, sizga mukofot beriladi degan mazmundagi nomalar keladi. Shu to'g'rimi? Bu o'sha bilimsizlik oqibatida o'sha islom aqidasini chuqur fahm farosati bilan anglamaganligi tufayli bir masalani mohiyatini tushunmaslik tufayli yaxshi bo'lar ekan, shunaq qilar ekanman degan maqsadda odamlar qilishi mumkin. Lekin bu asossiz gaplar, falonchiga tarqatasiz, siz 10 kunda buni natijasini ko'rasiz degan gaplar bilan odamlarni chalg'atish, aqidasini buzish Islomga bo'lgan munosabatdan odamlarimizni noto'g'ri bir fikrlarga borishga sabab bo'ladigan holatlar bo'lishi mumkin. Bu yo'q narsalar. Yo bo'lmasa mana o'sha mavzuga o'zi ochib qo'ydingiz. Telefon qo'ng'iroqlariga Qur'on oyatlarini qo'yish, telefon qo'ng'iroqlariga azon kalimalarini qo'yish yoki telefon ekranlariga Qur'on oyatlaridan qo'yib, Makkani tasvirlangan suratlarni tushirib qo'yishlik yo'q narsalar bo'lar mumkin emas.
o telefon bilan har xil joyga kiramiz. Tahoratxonaga ham kiramiz, hojatxonaga ham kiramiz, axlatxonaga ham kiramiz. Ana o'shunaqangi paytda jiringlab Allohning kalomi yangilab tursa, azon kalimalari yangilab tursa, telefon ekranlarida Makkani suratlari ko'rinib tursa juda xunuk holat. Ya'ni bu insoniylikka ham to'g'ri kelmaydi, islom aqidasiga ham zid bo'lgan holatlardan bittasi. Kiyotgan informatsiya haqida men yomon fikrda bo'lishga haqqim ham yo'q. Berayotgan odamlarning vijdoniga bog'liq. Chunki negativ holat, pozitiv holat, boshqa-boshqa holatlarning hammasi insonning ruhiyatiga erta bo'lmasa endingi bobi ta'sir qiladi. Biri bo'lmasa biriga ta'sir qiladi. Odamni tez qarishi ham bo'ladi. Oqibat uzoqlashib ketishi ham qolaversa umuman insonni nima uchun yashayotganini esdan chiqarib qo'yadigan holatlar bo'ladi. Chunki ularning dunyosi alohida bo'lib qoladi. Bir dunyo bo'lib qoladi. Undan chiqib ketish uchun ularga hali chegarasi bo'lib qoladi. Uni o'zining dunyosi bo'lib qoladi. Bir opaxon maslahatga keldilar. Xonadonda notinchlik bo'lib qoldi. Sovuch kelsa qizim qaytaradi. Yaxshi xonadonlardan kelyapti. Tegli zotli odamlardan kelyapti. Oxirida men majbur bo'ldim. Qizim, sabab nima? Bir insonni nima aybi bor? Bundan nima kamchilik qidirasan? Bitta odam emas, hammani yomonga chiqarib olsansa, bundan keyin menga erga tekkin degan gapni gapirmang. Telefonda meni virtual hayotim bor. Virtual hayot nima ekan deb oxiri men buni surishtirib bildim dedi. Oxirida qizimni bokiraligiga ham men shubhadaman. Endi nima bo'ladi buni oqibati? Soqatlab kechasi ertalab kecham o'tirib, oldin ertalab kecham dars qilingan bo'lsa, ko'zimizni nuri kitobga to'kilgan bo'lsa, oldin kitob bilan o'tirib, yozib, chizib, o'qib, yodlab foydamizga ancha bilim egallagan bo'lsak, hozir ko'zimizning nurini o'sha internetga to'kayotganlar bor. Soatlab qaysi odamlar bilan dunyoni qatida bo'lgan odamlar bilan, notanish odamlar bilan har xil mavzuda suhbat qilayotganlar bor. Ana shu narsadan kuyib gapirayotgan onalarni dardini ham eshitgan paytlarimiz bo'ldi. Yo mahallada bo'lgan o'sha to'polonlarda qatnashgan paytimizda kelin tushirdim, savzi taxtadagi telefoni bilan keldi. Qo'lida shunda telefoni bor, oshxonaga kirsa ham qo'lida, ko'cha supursa ham qo'lida. Oxiri qo'lidan o'g'lim olib qo'ygandan keyin arazlab uyiga ketib qoldi. Qudalardan bir ma'noli gap chiqarmikin, qizini tartibga chaqirarmikin desa, nima haqqingiz bor? O'zingiz olib bermagansiz-ku degan gapni gapirishdi. Degan gaplarni ham gapirayotganlar bor. Mana shuni oqibatida qudalarning o'rtasiga, er-xotinning o'rtasiga janjal bo'lib tanazzullarga sabab bo'lgan voqealar ham bor. Qo'l telefonlariga mukkasidan ketib germulayotgan, uning asiriga aylanayotganlar orasida ona suti og'zidan ketmagan bolalarning ko'pligi kishini xavotirga soladi. Xarxasha qilayotgan bola ovunishi uchun unga har doim o'ynagan o'yinchog'i va mobil telefoningizni ko'rsating. Qay birini tanlaydi? Albatta, telefonni. Bu matoh undagi tasvirlar aqlni rom etadigan shunday viruski, bolalarimizga ham allaqachon yuqqan. Sal aqlini tanigan va hatto maktabga borayotgani ham o'ziga qo'yib bersangiz, telefonni kechayu kunduz qo'lidan qo'ymasa. Biror badiiy kitobdan ikki varaq o'qimasa o'qimaydiki, telefonga mukkasidan ketadi. Bolasi injiqlik qilaversa, qulog'i tinchishi uchun unga o'sha telefonni qo'shqo'llab topshirib qo'yayotgan ota-onalar ham oz emas. Angliyalik shifokorlar mobil telefonning organizmga zarari ko'pligini, turli kasalliklar kelib chiqishiga sabab bo'lishini isbotlashgan. Hatto Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ham buni e'tirof etdi. Uning salbiy ta'siri bilan bog'liq miya saratoni bolalarni ham chetlab o'tmayotganini, agar bunga e'tiborsiz qaralaversa, yaqin 10 yil ichida saratondan halok bo'ladigan bolalar soni oshib borishini bildirishgan. Hamma narsani tashab, hamma shu bilan band. Men nabiralarim ham telefonni yarim soatdan oshiq o'ynashmaydi. Ruxsat bermaymiz. Telefondan foydalanasanmi? Yo'q. Umuman? Yo'q. O'ziga qarabdi. Qanaqa maqsadda foydalanish? Foydali deb o'ylayman. Kerakmi, kerakmi? Bizning zamonda hozir kerak. Men telefon ishlatmayman, to'g'risi. Men ko'pchilik telefon ishlataman.
İnternet bo'lsa 2 soatlar atrofi. Uydagilar nazorat qilishadim? Ha, nazorat qilishadi. Endi oddiy bunday knopkali telefonlar bo'lsa bo'laveradi. Atakki sensorlar endi taxlab qo'ysa ham bo'laveradi. Siz olib bergan bo'larmidingiz farzandingizga? Endi men olib beraman, nima? Knopkali olib beraman, ha. Men bolalar nazorat qilish uchun. Agar nomod bironta bilim olish bo'yicha bo'lsa, unda muhim. Boshqa bekorchilik o'yin-poyinlik muhim emas. To'rt xil tarbiyani bosqichi bor. Iymoniy tarbiya bor, axloqiy tarbiya bor, jismoniy tarbiya bor, aqliy tarbiya bor. Axloqiy tarbiyani ota-ona farzandga beradi. Rasulullohdan hadis borki, ota-ona farzandga yaxshi xulqdan ortiq boylik bera olmaydi. Dunyoni bir chekkaga qo'ying, tarozini bir chekkasiga bolaga bergan xulq-atvor, odob qo'ying. Agar odob bo'lmasa, xulq bo'lmasa butun dunyoni ko'kka sovurib yuboradigan odamlar bor. Shuning uchun ota-onalar xabardor bo'lib tursin, hushyor bo'lib tursin. Bir otaxon gapirdilar. O'sha 50-chi yillardan keyin katta bo'lganimizda bizda xo'p degan gap yo'q edi, yo'q degan gap ko'p eshitardik. Ada shu narsani olib bering, ona olib bering desa yo'q deb aytishardi. Bir kun ishim olib kelaman deb ko'chaga chiqib ketganlarda kelgunlaricha avtostanovkada o'tirganmiz. Bolalar shunchalik xursand bo'lib, otam nima olib kelar ekanlar deb. Shunda hammamizga bitta-bitta ko'ylak ishim olib kelganlarda qancha xursand bo'lganmiz. Xo'p bo'ladi degan gap ko'p gapirishmasdi. Odamlarning imkoniyati, iqtisodiy salohiyat cheklangan payt edi. Lekin bir og'iz so'zi uchun ona suti og'zidan ketmagan go'day bolalarni qo'liga qimmatbaho telefonlarni olib berayotgan ota-onalar olib bergandan keyin nazorat qilsin. Telefonda nima bor? Kim bilan gaplashyapti? Haqiqatan ham shu sohani ichida yurganligimiz uchun internet orqali har xil oqimlarga mansub bo'lgan odamlarni chaqiriqlariga, da'vatlariga, yolg'on gaplariga uchib o'zini vatanidan hijrat deb o'zga vatanlarga ketib, bekafan ko'milganlarni, bejanoza ko'milganlarni ko'rdik. Ayollarni ichida o'sha internetdan chaqiruv da'vatlarga uchib, bola chaqasini tashab, gulday hayotini tashab, o'zga mamlakatlarga ketib, bitta farzand bilan ketib, 5-6 ta farzandli bo'lib, oxirida mehr operatsiyasi o'tkazilgan paytda samolyotdan tushgan ayollarning qismatini ko'rdik. Hukumatimiz yana ularni kechirib imkoniyat sharoitlarini yaratib berishdi. Ya'ni o'sha ko'p narsaga o'sha internetga kirib, o'sha saytlarga kirib, taqiqlangan saytlar bor, mumkin bo'lmagan odamlar bor. Biladi o'sha narsani. Rasulullohdan hadis borki, mu'min odam teshikda yotgan ilonga ikki marotaba chaqtirmaydi. Bir marta ilon chaqtimi, ikkinchi marta o'sha birinchi qilgan xatosi ikkinchi qiladigan ishiga dars bo'lsin. Ana shu narsalarga men achinamanki, shunaqangi yo'llarga kirib qolsa, bolalarimizga mayli ularni xavfsizligini bilish, maktabdami, ko'chadami yurganligini bilish uchun qo'llariga telefon olib beriyotganlar bor, lekin qimmatbaho rusumdagi telefonlar bo'lmasin. Lekin bir xil bolalarimiz o'rtasida shunaqangi bir holatlar ham borki, qo'lidagi telefon bilan boshqa o'rtoqlarni o'rtasida odam ajratish, o'sha maniki bunaqa telefon, sanda bunaqa telefon deb bir-birini mensimaydigan holatlar, hattoki dars beradigan domlasini qo'lida ham bunaqa telefonlar yo'q, go'day bolalarni qo'liga qimmatbaho telefonlarni olib berayotgan ota-ona uni oxirini ham o'ylab turib ish qilsa, nazoratga olsa, albatta uni oxiri yaxshi bo'ladigan umiddamiz. Odamlar olovga o'xshaydi degan edi donishmandlardan biri. Issig'idan bahra olu, kuydirishidan ehtiyot bo'l. Taraqqiyot mevalari ham xuddi shunday. Undan qo'rqish emas, faqat to'g'ri foydalana bila olish kerak. Qanday maqsadda foydalansangiz, o'sha tarafga yetaklaydi. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yana ko'rishguncha omon bo'linglik. Xayr, azizlar.